بسم الله الرحمن الرحيم. مع طلاب الماستر ريدينج بارت 1 اكسرسايز اوبر تحليل الناس. famous people's first jobs. not all famous people were born into famous famous a lot of them had normal lives before becoming demek barcha mashhur odamlar ham mashhur oilalarda tug'ilavermaydi. ular o'sha oddiy oilalarda yashashadi mashhur bo'lishidan oldin. demak birinchi savolimiz javobi famous bo'ladi. Keyingisi, former president Obama worked at an ice cream parlor selling cones. demak o'sha prezident Obama bir dastlab o'zini ishini o'sha muzqaymoq sotadigan do'konda parlor degani do'konga teng so'z ya'ni shopga teng so'z o'sha muzqaymoq do'konda muzqaymoq sotishdan boshlagan. demak ikkinchi savolimiz javobi ice cream bo'ladi. keyingisini o'qiymiz. demak he was in high school in Honolulu, Hawaii and said it was quite hard. he also said that the job taught him about responsibility, hard work and how to spend time with work, friends and family. demak o'sha Obama aytadiki u ish o'sha uni topgan ishi unga shu narsalarni o'rgatdiki, ya'ni mas'uliyatni, qattiq ishlashni va ishga, do'stlarga, oilaga vaqt ajratishni o'rgatdi. demak qattiq ishlash hard work bo'ladi. uchinchi savolimiz javobi. keyingisi, Brad Pitt had a weird job when he was younger. he worked as a chicken. that's right. he at a restaurant called El Pollo Loco in Hollywood and he's job was to dress up like a chicken and wave at the cars on the road. demak to'rtinchi savolimiz javobi work it bo'ladi. beshinchi savolimiz javobi esa job bo'ladi. xo'p qaraymiz. Brad Pittning g'alati ishi bor edi. u yosh bo'lganda g'alati ishda ishlardi. ya'ni u tovuq sifatida ishlardi. ya'ni haqiqatda to'g'ri bu. ya'ni u o'sha El Pollo Loco degan restoranda demak ishlardi va har kuni tovuqqa o'xshash kiyinib olardi, ya'ni jo'jaga o'xshab kiyinib olardi va yo'lda mashinada demak yurardi. In fact, if you go and see the Stars Tower in Hollywood, many of them will take you past the same restaurant where Brad used to work bo'ladi. ya'ni faktichasi shu narsa to'g'riki, agar siz yulduzlarni ko'rishga Gollywoodga borsangiz, ularning ko'pchiligi sizni o'sha Brad ishlashga odatlangan restoranga olib boradi. demak yuzutda odatlangan ishlashga bo'lgan uchun work bo'ladi. 6 savolimiz javob. Bismillahir rahmonir rahim. Multiple master reading part 1 exercise 12 ning tahlilini boshlaymiz. Going to the mall. katta savdo majmuaga borish. Every city in the USA has a mall of 4. There are about 1,100 malls in the US. These giant store-filled buildings are one of the America's great options for teens and families. Birinchi savolimizning javobi demak entertainment bo'ladi, ya'ni pastda bu so'zimiz aynan berib o'tilgan. ya'ni o'sha har bitta shahar Amerika Qo'shma Shtatlaridagi har bitta shaharda demak 4 bitta yoki 4 ta o'sha savdo majmuasi bo'ladi Kanada va Amerikani o'zida 1100 ta demak savdo majmuasi bor. Bu o'sha kattagina gigant bo'lgan gigant do'konlardan iborat bo'lgan o'sha Amerikaning eng zo'r nimasi o'sha xursandchilik beradigan nimasi va xursandchilik beradigan funksiyasi bu nima yoshlar va oilalar uchun aynan shu mollar hisoblanadi. ya'ni o'sha savdo majmualari. shuning uchun entertainment oldik. birinchi savolimiz javobi keyingisi. Mall of America in Minnesota is the largest mall bo'ladi. ya'ni o'sha Minnesotadagi Amerika nimasi o'sha savdo majmuasi dunyodagi eng katta savdo majmuasi hisoblanadi. It's largest mall bo'ladi. It's so big that it has a park in it. Nickelodeon Universe with several roller coasters. There are more than 500 stores in it, about 400,000 meters
and about 12,000 people work there. But malls nowadays aren't the same as they used to be in the 18th and 19th. During those decades, we would go to the mall and spend our shopping, playing video games at the arcade, or just hanging out with friends. Demak, bugungi kunda o'sha savdo majmualari 80-90 yillardagidek emas, chunki ayni oxirgi 10 yilliklarda, mana shu 10 yilliklarda o'sha nimalar shu 10 yilliklarda, demak, avvallari demak, bu yerga qanaqadir shaxsni qo'yishimiz kerak, o'sha savdo majmuasiga borardi, borgan va nima xarid qilgan, video o'yinlar o'ynalgan yoki o'rtoqlar bilan nima qilingan, suhbatlashilgan yoki o'rtoqlar bilan vaqt o'tkazilgan. Demak, bu yerda teens bo'ladi. Nima uchun? Chunki eng tepadagi abzasga qaraydigan bo'lsangizlar, aytib o'tilganidek, o'sha savdo majmualari oilalar va yoshlar uchun, demak, o'smirlar uchun xursandchilik manbasi hisoblangan. Hozir bu yerda family store kelmaydi, chunki oila do'sti bilan vaqt o'tkazmaydi, aynan o'smirlar vaqt o'tkazadi do'stlar bilan, o'sha uchun tennis bilan uchun savolimiz. Keyingisi, in those days malls provide the perfect source of and entertainment for entire. Demak, o'sha paytlarda o'sha savdo majmualari perfect source, ya'ni o'sha xarid qilish juda ham xarid qiladigan zo'r vaziyat yoki misol uchun zo'r xarid manbasi bilan ta'minlagan yoki xursandchilik bilan ta'minlagan to'liq bir entire deyilgan to'liq nimanidir. Demak, bu yerda tepada, demak, teens bilan families uchun bo'lgani uchun, demak, bu yerga families olamiz, ya'ni butun bir to'liq oilani, demak, o'sha xursandchilik va zo'r xarid bilan ta'minlagan. Kings, but some experts believe in upcoming malls will be replaced by online shopping. Xo'p, oxirgi 6-chi savolimizda aynan decades bo'ladi, ya'ni o'sha ba'zi bir ekspertlar ishonishadiki, kelayotgan oxir mana shu 10 yilliklarda, demak, savdo majmualar o'rnini online xaridlar egallaydi. Demak, 6-chi savolimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Multi-level master reading. Part 1 exercise so'rishning tahlilini boshlaymiz. Thanksgiving. Thanksgiving is celebrated in the USA on the 4th Thursday of November. The tradition comes from the people to arrive from England to North America. Demak, Thanksgiving Amerika Qo'shma Shtatlarida 4 noyabrda nishonlanadi va uning birinchi nishonlanishi Shimoliy Amerikaga Angliyadan kirib kelgan. Ya'ni birinchi marta odamlar, ya'ni birinchi dastlabki odamlar kelganidan boshlab kirib kelgan. First people bo'ladi birinchi savolimiz javobi. The Native Americans taught them to grow food at hand, and the pilgrims invited the Native Americans for to eat after the harvest. Demak, o'sha Native Americans, ya'ni Amerikada yashaydiganlar, o'sha Angliyadan kelgan odamlarga oziq-ovqatlar o'stirishni va hayvonlarni ovlashni o'rgatishgan. Shundan keyin pilgrims degan ziyoratchi asosan muqaddas joylarni ziyorat qiluvchi kishilarga nisbatan ishlatiladi. Va bu yerda kelgan aholi, ya'ni Angliyadan kelgan aholini nazarda tutgan, shu amerikaliklarni shu nimadan keyin, o'rim yig'imidan keyin ularni nimaga, tushlikka taklif qilgan, ovqatlanish uchun. Ya'ni bu rahmat ma'nosida. This was the first Thanksgiving that people celebrated. Demak, 3-chi savolimiz javobi celebrated bo'ladi, ikkinchisi dinner bo'ladi, ya'ni ikkinchisida o'sha tushlikka taklif qilgan nimadan keyin, o'rim yig'imishlardan keyin. 3-chisida esa bu birinchi marta o'sha odamlar tomonidan Thanksgivingning nishonlanishi bo'lgan, celebrated bo'ladi. 4-chisi nowadays is the country's largest secular holiday and presents a time when friends and family get together for a large turkey dinner. Demak, shu kunlarda, shu Thanksgiving mamlakatda dindan xoli bo'lgan
bayram hisoblanadi, katta bayram hisoblanadi va bu o'sha do'stlar va oilalarni birgalikda katta kurka tushligini birga qilishini nazarda tutadi. Demak, 4-chi savolimiz Thanksgiving bo'ladi. Traditional people make stuffing, mashed potatoes, cranberry sauce, sweet potatoes and pumpkin pie to go with a huge roast. Demak, odatda o'sha odamlar ashyolarni, buyumlarni tayyorlashgan, ya'ni kerak bo'ladigan kartoshkalarni ezgan, sous tayyorlagan va shirin kartoshkalar va o'sha nima qovoqlardan birgalikda katta o'sha dudlanib pishirilgan katta nimani tayyorlashgan, mana bu kurka go'shtini tayyorlashgan. 5-chi savolimiz demak turkiy bo'ladi. Keyingisi, in the morning there is a massive parade in an oasis called the Macy's Thanksgiving Day Parade, which has a lot of giant balloons, famous people and marching bands. In the afternoon, people watch an American football game. There is usually one in the afternoon and one in the evening. Tushlik paytida demak odamlar Amerika futboli o'yinini ko'rishgan. Odatda bu yerda tushlikda bitta o'yin va kechqurun bitta bo'ladi. Aynan game so'z bo'ladi, chunki undan oldin tushlikda futbol o'yini bo'ladi deb aytib o'tilgan. Bismillahir rahmanir rahim. Multiple master reading part 1 exercise 14 ning tahlilini boshlaymiz. Daisy is a dog. Daisy it. She has her hair combed twice a day and she goes to hairdressers of every month. U kuniga 2 marta sochini taratadi va u o'sha har oyi itlarning sartaroshiga boradi. Bu yerda birinchi savolimiz dog bo'ladi, chunki sartarosh qo'yilgan nimaningdir yoki kimningdir sartaroshi shunda dog bo'ladi. Daisy wears ribbons and a woolen sweater on days and gets the best quality fillet steak and a bowl of milk twice a day. Daisy, demak odatda lentalar va jullik sweater kiyadi on days degan qaysidir kunlarda, demak agar tekstimizni bu yog'ini o'qishni davom ettirsak, o'z cold so'zi bu, ya'ni sovuq kunlarda. Bilasizlar, sweater yoki o'sha lentalar sovuq kunlarda taqiladi. Shunda Daisy ham o'sha sovuq kunlarda o'sha lentalar kiygan va sweater kiygan. Demak, 2 cold days bo'ladi. 3 o'qiymiz. She is given medicines at. Demak, unga medicine berilgan. Ya'ni uning oldingi gapda aytib o'tilgan if she shows any signs of cold or fever, she is immediately taken to vet. She is given medicines at vet bo'ladi. Agar unda shu shamollash yoki sovuq qotishning biror bir belgisi bo'lsa, u tezda o'sha hayvonlar shifokoriga olib borilgan va o'sha nimada, demak hayvonlar shifoxonasida unga dori berilgan. Demak at vet bo'ladi 3-chi savolimiz. Xo'p, 4-chisi, she is loved, adored and pampered, an average of 300 pounds spent on her month, every month bo'ladi. O'rtacha unga 300 funt har oyi sarflanadi. Every month, demak every so'zi ishlatilgan tekst davomida, shuning uchun every bo'ladi, har oy. Some animals lovers go as far as burying their pets in cemeteries. Ba'zi bir hayvon yaxshi ko'ruvchilari, ya'ni o'sha hayvonni saqlaydigan odamlarga nisbatan ishlatilgan. Borishni yaxshi borgan, ya'ni o'zlarining sevimli hayvonlari ko'milgan. Cemeteries degani qabristonga. Demak, nima qanaqadir qabristonga, demak hayvonlar qabristoniga, animal cemeteries. Demak, hayvonlar qabristonida o'zlarining sevimli hayvonlar ko'milgan joyga borishgan. Demak, 5-chi savolimizda animal bo'ladi, keyingisi. Xo'p, at the same time there are thousands of animals that have nothing to eat and nowhere to. Demak, ayni paytda minglab hayvonlar yeyishga hech narsasi yo'q va borishga hech qayeri yo'q.
demak go bo'ladi. Aynan go so'zi tepalarda berib o'tilgan. Shuning uchun qayerdir deb qo'yilgan, demak borishga qayerdir bo'ladi. Demak borishga joy bo'lmagan 6-chi savolimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Multilevel master rating part 1 exercise 15 ning tahlilini boshlaymiz. Message in the bottle. Shishadagi xat. More than 110 years ago, a young woman named Sophia Nelson was walking on the seaside of the North Sea. Bundan 110 yil muqaddam Sophia Nelson ismli ayol Shimoliy dengizda sayr qilib yurayotgan edi. During the trip, she got a crazy idea. Bu sayohat davomida unga g'alati g'oya keldi. She wrote a message with the ink, put in a green bottle and threw the bottle into the North Sea. Demak, birinchi savolimiz ink bo'ladi, ikkinchisi North bo'ladi. Aynan shu tekstning qolgan qismida berilgan so'zlardan olingan, ya'ni ma'nosi to'g'ri keladigan. U demak o'sha siyoh bilan xat yozdi va uni yashil shishaga joylashtirdi va bu shishani Shimoliy dengizga otdi. Demak, bir ink, ikki North. What she didn't know is that the would survive so long. Demak, bottle bo'ladi. U bilmasdi shu shishaning qancha uzoq vaqt o'sha saqlanib qolishini. Last week a Danish fisherman found Nelson's bottle when he was on his everyday fishing trip. He carried it to a museum. O'tgan hafta o'sha danishlik baliqchi Nelsonning shishasini topib olgan, ya'ni u har kuni o'sha baliq oviga borardi. O'sha paytda demak shishasini topib oldi va uni muzeyga olib keldi. The historians in the discourse that it's the historic message in the bottle in the world. To'rtinchi savolimiz muzeyim bo'ladi. Ya'ni o'sha muzeydagi tarixchilar bu o'sha tarixiy xatni, shishaning ichidagi tarixiy xatni kashf qilishdi. The also Nelson's grandson Mas, who is now 72 years old. 5-chi savolimiz found bo'ladi. Ya'ni ular o'sha Nelsonning o'g'il nabirasini, ya'ni 72 yoshli Maltani topishdi. He lives in Copenhagen and never met his grandmother who died in 1940. U ayni paytda Copenhagenda yashardi va hech qachon buvisi bilan o'sha 1900 uchrashmagan, ya'ni buvisi chunki 1940 yilda o'lgan edi. What did the bottle contain? Xatda shishada nima bor edi? Well, there was a letter inside. Uning ichida xat bor edi. Nelson asked the finder to return it to his home address in Copenhagen. They couldn't read the rest of the letter because some water got inside and damaged the ink. Demak, Nelson o'sha xatida bu adresni bergan edi va o'sha adresga o'sha shishani olib borishlarini so'ragan edi. Va ular xatning qolgan qismini o'qisha olmadi, chunki suv uning ichiga kirib bo'yoqni zararlagan edi. Shuning uchun demak 6-savolimizning javobi demak